Assalomu alaykum Doniyorbek Uz kanalining obunachilari. Mana bunday to'rt bosh yemga tayyor variantidan keldi qo'chqorlar obunachilar mana. Yoshi 10 oylik atrofida. Obunachilar mana eski qo'chqorlarimiz. To'rt bosh. Bo'ylari 80 80 80 ga beraveramiz obunachilar. Plyus minusi yo'q, 80 ga olaverasizlar obunachilar mana. Haqiqiy yemga tayyor variantida mana obunachilar ko'ringlar jonivorlarni. Mazza qilib boqadigan variantidan keldi o'sha obunachilar mana. Jonivorlarni qaranglar. Badallari ham bo'shashib qo'ygan obunachilar mana hozir ko'rsataman mana. Badanni qaranglar obunachilar mana. O'sha yemga tayyor variantidan mana. Yemda g'aribba qo'ylar. Yem yemagan obunachilar bu qo'ylarga yem berish esidan chiqib qolgan egasini yemga tayyor variantida. Dalada yurgan qo'ylar. Mana obunachilar mazza qilib boqadigan variantidan keldi o'sha mana obunachilar ko'ringlar. Jonivorlarni. Maşalloh. Dumba boshlarini ham qaranglar, o'ta tikka ayri dumbasida mana mazza qilib boqadigan variantida mana. Quloqlari ham butun obunachilar mana. Ko'ringlar jonivorlarni. Mana obunachilar jonivorlarni qaranglar. O'ta quloq boshlari ham tikka toza kashtan variantida. Bitta endi 50 yillik arashanimiz bor. O'g'illar toza kashtan uchalasi obunachilar. Haqiqiy mazza qilib boqadigan variantidan keldi o'sha obunachilar mana. Jonivorlar haqiqiy mana. Xo'sh. Mana obunachilar. Oxirgacha kuzatinglar, ikkinchi partiyamizga ham qo'y bor obunachilar. Ikki partiya qo'yimiz bor obunachilar. Telefon qilib, yoqda telefon qilib aloqa chiqarasizlar obunachilar. Mana jonivorlar haqiqiy mazza qilib boqadigan variantidan mana. Mana obunachilar mazza qilib boqadigan variantidan keldi o'sha mana. Jonivorlar qaranglar. Aka ukalarimiz, hoji tog'alarimiz telefon qilishaveradi. 24 soat aloqadamiz obunachilar mana. Qo'ying yoqdi. Ash qo'ylaringni telefon qilaverasizlar obunachilar. Haqiqiy mazza qilib boqadigan variantidan keldi o'sha mana. Qo'chqor obunachilar bular, eski qo'chqor bular. Qo'zi barra emas bu. Yemga tayyor variantidan oz-ozdan yem berib o'rgatib oladigan variantidan keldi mana obunachilar. Yo'q, yuzlarni qaranglar obunachilar. Haqiqiy mazza qilib boqadigan variantidan. Quloq boshlari ham butun obunachilar mana. Mana obunachilar. Ikkinchi partiyamizga ham eski qo'chqorlarimizdan chiqadi obunachilar. Kuzatib, otangga rahmat degan otasiga ham rahmat. Kanalga obuna bo'lib, otangga rahmat deganda otasiga ming rahmat. Endi esa ikkinchi partiyalarimizni olib chiqamiz obunachilar. Mana obunachilar ikkinchi partiyamizga ham toza kashtanlaridan to'rt bosh obunachilar mana. Dumba boshlari ham tikka ayri dumbasida obunachilar. Mazza qilib boqadigan variantidan keldi mana obunachilar mana. Jonivorlar haqiqiy. Quloq boshlari ham o'sha butun obunachilar hammasini mana. Xudo xolosa azazdan emni berib o'rgatib olsalar, xudo xolosa Qur'onga yetiltirib bersa bo'ladigan variantidan mana obunachilar. Jonivorlar haqiqiy suyakcha variantidan. Qaranglar jonivorlarni. Quloq boshlari ham butun toza kashtanlaridan obunachilar mana. Birinchi partiyamiz narxini aytib ketish esdan chiqib qolibdi. Birinchi partiyamiz 3,600,000 so'mdan, ikkinchi partiyamiz 3,5 million so'mdan. Realni oladiganlar telefon qilsa ishlang bitadi obunachilar. Birinchi partiyamiz narxini aytib ketish esdan chiqib qolibdi. Birinchi partiyamiz 3,600,000 so'mdan obunachilar. Bunisini 2,5 3,5 million so'mdan qilib beramiz obunachilar. Realni oladigan telefon qilsa ikkala partiyani ham olaman deb telefon qilsa arzonidan o'tgan joyi ham bor obunachilar mana. Haqiqiy o'ta suyakchan variantidan mana obunachilar ko'ringlar jonivorlarni. Dumboshlari ham tikka ayri dumbasida. Yem yemagan qo'ylarda obunachilar yemga berib azazdan beri o'rgatib oladigan variantidan. Ko'ringlar jonivorlarni. Haqiqiy maza qilib hozir-haziradan hoji tog'a hoji akalarimiz hoji onalarimiz boqib olishadi-da buni azazdan yem berib o'rgatib mana. Haqiqiy. Musofirdagilar ham telefon qilaverasizlar, Telegram, WhatsApp nomerlarimizni qoldirib ketamiz. Telegram, WhatsApplar bo'ladi shunda obunachilar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar mana. Bitta ikkita olaman degan ham telefon qilolsin, tanlashib aloqa qilishadi, narxini kelishaveramiz u. Bitta ham sotilaveradigan variantidan obunachilar. To'rttaga pulim yetmaydi, bitta olardim deb o'ylanib o'tirishmasin, telefon qilsa ishlar bitadi deb aytib ketyapmiz obunachilar. Tanlab yoqtirib telefon qilaverasizlar. Video jo'natgan kamchilar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.